Raspakovka chek va Uzumda o'z faoliyatingizni boshlash uchun top 3 maslahat. Birinchisi, tovar tanlashda analiz qilish. Analiz qilmasdan shunchaki o'zingizga yoqqan narsani yoki Uzum marketda zo'r sotilayotgan tovarni siz ham olib sotuvga chiqaradigan bo'lsangiz, tovaringiz sotilmay, pullaringiz muzlab qoladi va Uzum ombori uchun kunlik to'lov to'lashga majbur bo'lasiz. Ya'ni sotilmayotgan tovarlaringiz uchun ombor mahsulotlaringiz hajmiga qarab kunlik pul yechib oladi hisobingizdan. Ikkinchisi, hujjatlarni erta tayyorlashga kirishmang. Ya'ni yatida ochishga shoshilmang. Qachonki Uzum marketda savdo qilish bo'yicha boshlang'ich bilimlarni egallasangiz va sotadigan tovarlaringiz qo'lingizga yetib kelsa, keyin hujjat ishlarini qilsangiz bo'ladi. Aks holda har oy 12 ming so'm davlat solig'ini to'lashga majbur bo'lasiz. Uchinchisi, eng asosiysi, hech qanday bilimlarsiz va kurator yordamsiz Uzumda ish faoliyatingizni boshlamang. Tavakkal qilib YouTube'da bir ikkita video darslarni ko'rib ish boshlasangiz, 99% minusga kirishingiz aniq. Uzum marketga kirib daromad qilmoqchimisiz? Albatta Uzum kurslarida o'qing. Malakali sellerlardan bilimlarni oling. Men o'zim ham Uzum kursida o'qib, keyin ish boshlaganman. Hozirda hech qanday minuslarsiz, xatolarsiz foydaga ishlab kelyapman. Hozirda Uzum kurslarga talab ko'p, narxlar esa 500 mingdan boshlab 8-10 milliongacha o'rgatishadi. Men esa sizlarga hech kim hali qilmagan ishni boshlamoqchiman. Ya'ni Uzumdan noldan daromad bepul kursimga 15-fevraldan start beraman. Siz ham bepulga o'rganmoqchi bo'lsangiz, hoziroq kommentariyaga kurs so'zini yozib qoldiring.